من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وعن عمرو بن شعيب عن أبيه عن جده عن النبي صلى الله عليه وسلم قال إذا زوج أحدكم عبده أمته فلا ينظرن إلى عورتها وفي رواية فلا ينظرن إلى ما دون السرة وفوق الركبة رواه أبو داود. Amr ibn Şuayb radıyallahu ta'ala anhu rivayet kıldı. Bu adam üzün dadısı olsa, atısı olsa dadısıdır. Dadısı Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem'den rivayet kıldı. Dedi Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem. Endi biz Mishkatul Mesabi degan kitapni o'qiyapmiz. Yani tungi dersimizde mana bu bir adam to'y qilmoqchi bo'lgan bo'lsa, yani to'y qilmoqchi bo'lgan odamniki o'zi mana loyiq bir qiz yoki bir ayol topgan bo'lsa, uni ko'rsa, ya uniga qarasa shar'iy tarafdan mana bo'lamdi, bo'lmamdi. Ham shuningdek erlarniki va ayollarniki o'ratlari mana o qaya degan, yani babul nazari ilal maktubati ve bayanın avrati degan men shu babga kelgandik. Mana kelib oldingi darsimizda bir qancha birinchi fasl va ikkinchi faslniki ozroq hadisni o'qib to'xtagandik. Hozir endi tunugunki kelgan shu hadisniki oxirniki o'zini davomlashtiramiz endi. Shu kelgan hadisniki oxiridan, yani ikinci hadisniki ikinci hadisniki ikinci faslniki hadisi. Bunun da Amr ibn Şuayb degan adam o'zining atısı olsa dadısıdan rivayet qilib, Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem'den shunday rivayet qilganligini deydi. Deb mana bu Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem shunday deydiki, qachoniki ergiversa, sizninki biringlar o'ziniki mana o'ziniki erkak qo'liga o'ziniki dedigini mana berib, yani ep beribdi, yani juplabdi. Mushtaq bir odamniki erkak va qiz ayol dedigi ekan, quli ekan. Bunaqa ikkisi bir-birisiga shundoq juplab ashtoq cho'qqan bo'lsa, o'chaniki o'zida qarimusun shu biringlar şu dediğininki öğret joylariga mana her gülçü onundikin mana qaramusun deydi Peygamberimiz. Endi yeni bir rivayette Peygamberimiz yeni şunday deydi. Qaramusun şu biringlar mana şu yüzniki erkek qo'liga mana ayol qo'lini mana ep bergan bo'lsa, o'chaning o'zida ep bergandan qaramusun şu biringlar anda bir jag'iki mana kindikninki tahdidi edi va tizniki usti dedi. Mana kindikninki tahdi bilan tizniki ustidagi mushundoq joyga mana shu yilqi ayol deydiginiki uniga nima qilmasin, qarimasin, qarisi shu bo'lmaydi dedi deydi. Mana bu hadisni İmam Abu Davud rahmetullah aleyh o'ziniki mana kitobida nima qildi, rivoyat qildi. Endi demak, bu hadisga asosan bir odamniki quli bo'lgan bo'lsa, mana ayol yoki qo'l erkak shundoq quli bo'lgan bo'lsa, ikkisidagi o'ttirsida hech qanday bir o'rat joy bo'lmaydi. Endi ayol quli bo'lsa, u odamniki ayol qulniki hammasi u odamga nisbatan halol. O'rat joylari-chi yo'q o'ziniki ayolidek. Anda avvallikin eğer bir ayolniki qilib qolgan bo'lsa, o'chaniki o'zida bu qulniki o'zi qanday qilish tövende chiqadi. Anda avvallikin bu ayolniki o'zini yeni bir erga mana nima qotgan bo'lsa, o'chaning o'zida berayotgan bo'lsa, qo'lniki o'ziga, o'chaning o'zida bu ayol, qo'l ayolning o'zi o odamga nima bo'ladi, o mana o'rat joyini ko'rish durustchi bo'lmaydi. Mana bu ayol qo'lniki o'rat joylari mana mushu hadisga asosan
mana kindihniki tahdidin başlap tizniki tizg'ichilik bo'lgan orliq mana didak qo'l ayollarniki o'rat joylaricha mana mushu. Undan boshqa joy nima emas, ularga o'rat joychi emas. O'rat joy emas deganlikdan bu yerda ichib bundoq qilsa deganlik emas. Ya'ni shar'iy tarafdan bu yana gunoh bo'ldi deb nim qilinmaydi, hisoblanmaydi. Shunga ba'zi yiliqi kitaplarda yo shunday materiallarniki o'zida qulluq davriniki shunday kino binas kerak ya binasi jamiyatni tasvirlagan vaqtning o'zida shunday nima qildi. Uchan o'zida o bir o'rat joy shu faqat shu kindining ustida bo'lmagandan keyin ham qul bilan kishniki erniki o'tirsa xo'jasining o'tirishida bir nima yo'q, o'shaning o'zida o'rat joylari yo'q. Yine Curuhut yoki Jarahat radıyallahu ta'ala rivayet kılındı. Şuna depki cezmen Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem dedi. Ama alimte ennel pehize avretun. Aya bilmem sen şuniki cezmen yota digen min öğrettor. Sen ne kılmansa bunu bilmem sen dep Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem meni Curuhut yoki Jarahat deb o'qilish xil men mush odamga shundoqcha debdikan. Endi bu odamniki o'zi Payg'ambar sallallohu davriniki o'zida masjidda ashuna yotisini ichib, ashuna o'tiribdikan. Shu vaqtdagi o'zida Payg'ambar sallallohu kirib, bu o'rat, ya'ni shu yoti degan o'rat joy bo'lsa bu bilmamsan deb mushtoqcha deganti deydi endi. Alloh o'g'likin mushu edis qasasan meni kishniki o'rat joylari nima ekan? Yota. Yota o'rat joyning ichiga nima qiladi? Kiradi. Endi yine Ali radhiyallohu ta'ala ondan rivayet qildi. Shuna deb rivayet qilindiki jazman Peygamberimiz sallallohu aleyhi ve sellem dedi. Peygamber sallam şu Ali radhiyallohu ta'ala dedi ki ya Ali, ey Ali, aşkar qılmagın sen seninki yotağını ve qarmagın sen tirik ve ülük adamniki yotusuga nima qilma, qarma dedi. Yani bu edistima yine yani öğret joyniki o'zi akishniki mana yotisniki öğret joyniki o'ziga kiradiganligi uchun bu yerda shu bilinadi. Endi abraza yubrizu ibraz degan gap appada yupilu bobidan, yani abraza degan oshkor qildi degan gap. Unda o'niki la tubriz degan nima degan bo'ldi? Oshkor qilma degan gap bo'ldi. Meni bu hadisga asosan bir odamniki akishlarniki yotisini o'rat. Shuningdek mana bu odamniki mana bu yiliqi o'rat joylari hayot vaqtining o'zida ne o'rat bo'lgan bo'lsa, meni tirik bo'lsin, o'lgandan keyin bo'lsin, u joyniki o'zimi nima bo'ladi? O o'rat joylaricha bo'ladi. Mana deb Payg'ambar mana tirik va o'lik odamniki yotisi qarama degandan keyin, ya'ni hayot vaqtining o'zida mana u odam nima eti o hayat vaqtining o'zida bu odamniki o'zi mana o'rat joyi mana yotisi eti. O'lgandan keyin nima bo'ladi ekan? Mana o'rat joyichi bo'ladi ekan. Unda o'g'likin bir odamniki o'rat joylari hayot vaqtida nari bo'lgan bo'lsa, masalan ayollarniki, erlarniki o'lgandan keyin ya'ni shu yilqi odamning nisbatan o'rat joy deb bekitildi. Bekitilgandan keyin shu o'lgandan keyin shu odamniki o'zini ani kepallab hamma shu nima qilgan gap, mana yapadigan gap. Yapgandan keyin u kaskemas odamlarniki ko'rishi u yerda shu bo'lmaydi. Shu ve Muhammed'in Cahş radıyallahu ta'ala rivayet kılan dedi Muhammed öttü Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem Ma'mer'nin kaşedini çok ütüp kaldı. Ve ol ki bana bu Ma'mer'ninki işki yotisi uçuk idi. Yani uçuk vaktindeki üzerinde bana Ma'mer'ninki yotisi uçuk vaktindeki üzerinde şu Peygamberimiz kaşedini ütüp kaptı. Ütüp kalan vaktinde Peygamberimiz dedi ki ya Ma'mer gaddi pehizeyk. Sen seninki yüzünü işki yotağını nima qilgan, uni meni yapqin. Çünkü işki yoti degan nimadir o? İşki yoti degan o'ratdir deb men mushunda degandi deydi. Men bu hadisni İmam Muhyi Sunna o'zidagi Shar'iy Sunna degan kitobida nima qildi? Rivoyat qildi deydi. Yani demek men shu
yuqorqi hadisga asosan men yadamdi g'atta yug'atti taqdiyatan bu fa'ala yufa'ilun bobidan g'ata deydi sulasi mujarradniki yani parda degan gap g'atta yug'atti degan taqdiyatan degan gap yapti degan chu gap bo'ladi. Endi bu yuqorqi hadis hadisga asosan bu nima chiqdi desen mana kishniki ashu öğret joylari mana oldi oqi mushu kindihniki tahdidini tatib tizniki mana tizg'ichilik bo'lgan orliq kishniki nemisi bo'ladi ekan öğret joylari chu bo'ladi ekan degan gap bu chiqdi endi bu hadis. Endi buning asosan mushu İmam Azam yani Hanefi mezhep, Şafii mezheptekiler muşuna deb çok qaraydı. Endi İmam Malik ve İmam Ahmed qatarlıq İmam Ahmed'in bir rivayette muşu mezheplarniki o'zida kishniki yotisi öğretçi emas. Öğretçi kirmaydi deydi. Mana oldingi darsimizda bunun ustida deyilgan. Endi buniki unda deyishi buni asosan yana boshqa yerda nima bor? Hadis bor. Şu hadis asosan hadisni yani asas qilib bular ammay yani boshqa yerda rivoyat qilgan Peygamberimiz sallallohu aleyhi ve sellem'niki yüzniki mesela aşındaq nima qilgan yani boshqa yerda yeni bir nimalar shu mazmunda yani yotiniki uchiq degan mazmunda mushta hadis bor. Bu hadis asosan kishiniki mana yotisi nima bo'lmaydi, o'rat joylarining ichi kirmaydi deb çok qaraydi. İbn Ömer radıyallahu ta'ala anhu rivayet kılan dedi Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem İyyakum ve ta'arriye sizler saklanırsınız yanlış oluştun. Mene ta'arra yete'arra ta'arruyen mute'arrin ve mute'arren deydi. Yani ne oldu hem de o adamınki yüze yani yanlış oldu. Yani ara ya'ri ara arin ariyetun deydi. Ne bu ne bu yanlış olganlık. Anda o anıkin bu yılki ta'arra degan yani zor o adam aç bir narsa şu kim bilasi kerak to'simi bu adam hech qanday olmaydi. Adam bo'lmagandan keyin o'chaning o'zida meni yalang'och to'saq bo'ladi deydigan ish shu bo'ladi. Buni nima qilinglar? Saqlaninglar. Hergiz yalang'och holatda mayli er olsun, mayli ayol olsun, meni adam bo'lsin, bo'lmasin shu vaqt o'zida nima qilmanglar? Yalang'och bo'lmanglar. Chunki cezben siliden bile bağdır, anda bir kişi ayrılmaydı o kişi silidin. Silidin ayrılmaydıgan, bir mençe nemiler var, kişiler var. Yani qarab baxsana hazır bir adam yok. Mesela öyünün içi de ya başka yerinin yüzü de karşı adam yok. Anda o yanlış yüreği. Ya ki yanlış bir mıdak bir mangay. Deydiğinde bunda bir işlerini çok kılmalı. Çünkü siliden bile o adam bulmagan bilen yeni bir nemi var. Allah Teala'nın yaratkan mahlukatlarının katarında yeni bir mahluk var. Mesela o kim o? Pirişte. Pirişte de var. Böyle bir adamın nispeten en az ayrılmaydıgan keçimi gündüz 4 tane ya ki 5 tane nemi oldu o pirişte çok buludu. Ve onun başka kiramen katibin. O ve sol tarafındaki pirişte çok o adamda var. Anda o alırken bu yanlış çok cümenla değil. Onun başka yine ayrılmaydıgan bazı vakit ayrılıp bazı vakit bir cin var. Cin mi uçanın yüzünde nemi kıldı insan tekrar məxluq olğandıkın o mu gördü? Lekin gayet hacetxana kirgan vaqtdagi o'zidan o ne qilib ketadi o ayrılib chiqib ketadi o sizdan ayrılmaydigan yani pirishtaning o'zi sizlar ara shu xala kirgan vaqt o'zida ular ayrılib ketadi. Yana birisi ol bir vaqtdagi bordi bir odam o'zining ahliga. O'ziniki ahliga ayoliga birga berib tutishib ama işte yetib şu cinsi münasebet qavaqtın yüzüde men muş iki aletde o piriştaniki yüzü şu çat ağrılıp ketidi. Onun başka vaqtın yüzüde hiç qanday vaqtın yüzüde ağrılmaydı. Ağrılmagandan o adam yokken, başka kişi yokken dep undan yalang'och jumanglar. Anda o lekin fastahyuhum. İstahya yastahyi fastahyuhum. Anda o lekin siz ularni nima qilinglar? Haya qilinglar. Ve ulanı çok hürmetlenler, ulanı uluqlanlar, ulu bilen onda karını yok, hiç kana adam yok deyip yalnız yürüp, uçağınızda set öğretler cahilindeki yüzünü içip onda çok kımmanlar deyip, beni Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem men muşlaq çok dedi. Beni bu hadisni İmam-ı Turmuzi rahmetullahi aleyh rivayet çok kıldı. Anda o aliken
mana har qanday bir mo'min musulmon bo'lgan odamniki o'zi mana hech qanday bir yerniki o'zida yalang'och bo'lmasi kerak. Endi zarur bo'lib qolgan vaqtniki o'zida, masalan, u burniga kirdi yoki er ayollik munosabat ishlar bo'ladi. Mana bunday vaqtniki o'zida yoki o masalan u burniga kirib, masalan, banyo yoki juyinidi muncha kirib. Mana bunday vaqtniki o'zida yalang'och yursa, o'chadi zarur, o'chadi cho'p bo'ladi. Uningdan boshqa vaqtniki o'zida mana bu odamniki o'zi, men er olsun, men ayol olsun, yalang'och yurishniki o'zi qat'iy nima emas, o durustçu emas. Adam yo'qkan deb. Endi bu yerda yalang'och yurish degan gapniki o'zidan, yana qilib yalang'och deganlikning o'zidan o'rat joylarida o'rat deb bekitilgan joyniki o'zini echib etib qilib yalang'och degan gap. Ammo o'rat bo'lmagan joyniki o'zidan, o'rat joyini bo'lmagan joyning o'zi, masalan, tizniki taxti, masalan, Hanifiy mazhabga asosan, mana kimdihniki ustini uçanı o'zida adam baya ya yo'q yaniki o'zida mundaq bir echib yursa, u nima emas, o diniy tarafda xatochi emas. Xatochi emas. Ammo adam yo'qkan deb, adam bayaning o'zida zodi xato, adam yo'qkan deb uçaniki o'zida mana kimdihniki taxti, tizniki ustidan deb bekitilgan erlarniki o'rat joylarini echib, shuningdek ayollarniki yuzi bilan alqonniki boshqa yerlarini mana adam yo'qkan ko'mida bir yalang'och yuray deb u yerni echib etib undaq qilsak, o'chan o'zi cho'p bo'lmaydi. Ammo ayollarga mana kelgan vaqtniki o'zida ayollar o'ziniki uyiniki ichida turgan vaqtimizda Fatima roziyallohu taolo anha shundaq turib ekan. Turgan vaqtimizda yana beshi uchuq, asal qisqa bir kiyimni kiyib, ana payg'ambar alayhisalom endi qo'lida kelgan vaqtimizda nimani beshimni yopaman desa tizdirib uchiq qilib qoladi. Tiz yapaysa beshi uchiq qilib qolgandan keyin payg'ambar alayhisalom o'chan nima deganda, va bu sizniki dadingiz, otingiz bilan sizni qulingiz, u nimanda qilasiz, uni yapmasangiz bo'ladi degan. Meni buning asosan men ayollarniki o'zi, men uyniki ichida mana bu beshiq bir narsa atmay yoki qisqaroq bir narsa kiyib, undaq qilsa o'chaning o'zida mana deriza va hokazo bir narsa kerakniki o'zi etikli bo'lsa, o'chan o'zida bu nima u durust. Endi bu o'rat joylarniki o'zining yepishning o'zi nima bilan yepish? Qanday bir narsa bilan yepishniki o'zi bu milliy bir nima, o diniy bir masala. Meni o'ratib bekitilgan, mayli ayol olsun, mayli er olsun, shu joyniki o'zini mayli latida yapsın, yoki qog'ozi yapsın, yoki bir xasho binas kerakli lapsi yapsın, yoki bo'lmaydi bir yupurmak bir narsa kerakli yapsın. Bu yepishniki o'zi mana o diniy masala bo'lib, yani o adamniki o'zi dinga e'tiqod qilib, dinniki amr farmonlari bo'yicha amal qilgan odamchi bo'lgan bo'ladi. Yani o'lgandan keyin Alloh nima uchun seniki o'rat joylaringni men echib qo'yding deb nima qilmaydi, so'ramaydi. Ammo shu o'rat joyiniki o'zini nimada yepish? Masalan, qanday kiyimda yepish, qaysi rangda yepish? Bu diniy masala emas. Bu diniy masala emaski, yani o'ziniki millat, o'ziniki qaysi millat, qayerda yashaydi, qaysi mana joyda yashaydi, shu'aniki muhit ahvoliga qarab, masalan, kim kechahniki o'zining qanday yapsa, shu o'ziniki shu milliy urf-odatlar, shu kiyishniki o'zi bu milliy masala. Milliy masala bo'lgandan keyin ba'zi yerlarniki o'zida shunday qizil yoki yeshil yoki mandaq bir rangni kiyish nimasi u to'g'ri. Yine bazı yerde qora rangni kiyamdi, yine bir yerde oqya rangni kiyamdi, ya bir yerde mandaqroq kiyim kiyamdi, yani bir yerde andaqroq kiyim kiyamdi. Bu o'ziniki milliy bir masalasi bo'lgan bo'ladi. Unda o'g'andan o'zida kiyimniki shakl jihatda mandaq rangni kiying, mandaq bir kiyimni kiying, mandaq bir fasondagi kiyimni kiying deydi, muayyan bir nima yo'q, u yerda o'lcham yo'q. Lekin o'rat joyini yapgan vaqtimizda yepish degan gap ikkinchi bir odam uchun uni qarshi bilmaydigan, ko'rmaydigan holat bo'lish degan gap. Buning asosan u kelgan kiyimning o'zi, men o'rat deb bekitilgan joyniki o'zini, o kiyimniki o'zi meni bildirmaydigan, uqtirmaydigan mushta holati bo'lish kerak. Buning uchun nima bo'ladi? Buning uchun u kelgan kiyim sal bir qadar bu kengroq bo'lishi, qalin bo'lishi kerak. Mana bu diniy masala. Ammo rang masalasiki o'zida
Endi rang bu asas nima emas, u diniy bir masala emas. Bu milliy shu yerda yashayotgan, shu tarixdan bo'lgan shu muhit, shu yerda geografik o'ringa asosan, men shu millatning o'zi belki rangni tanlashniki masalasi shu o'ziniki milliy masala. Masalan, bizdeki rayonlarimizda, men O'rta Osiyo va hokazo rayonlar va boshqa rayonlarda asosan, mana bizdeki ayollarimiz rangli kiyimni kiyishni asosan yaxshi ko'rdi. Mesela qizil, yani uch rangli. Masalan, Şark Asya rayonlarına qarsak, mesela Indoneziya, Malaysiyaniki üzerinde uluğa rayı qaraq bir xil rangni ulu yaxshi ko'rdi. Yani biz tanlagan manda qiliq uch rangni ula ancha yaxshi ko'rmaydi. Mesela qaramto'lra bir rangni ula yaxshi ko'rib, shu bo'yicha kiyimni kiydi. Mesela Afrikaga qarsak, Afrikaniki mana kiyayotgan ayollarniki mana ranginiki o'zi ash Afrikaniki muhitiga, o'ziniki jismi ruhiga rangiga loyiqaraq bir rangni tanlab kiydi ekan ular. Bizniki mesela tum qizil yoki tum yeşil manda bir kiyimni kiyishni ular ancha yoqmaydi, yoqtirmaydi. Biz endi Yevropa mesela Afrikaliklarniki kiyiminiki rangini biz tanlab biz kelmaymiz, sat bu rang deb. Yoki Janubiy Asya, Şark Asya'niki mesela Janubiy Asya'niki o rayondaki kişilerdeki rengini biz bizge onu kiymaymiz. Bizim bu aldığımız bizimki bir ayrım bir nimi var. Şunun da mana şu Hindistan mesela Pakistanlık aşı adamlarının mı yani ayollarının mı yüzüge düşük bir renkleri var. Bu milli nime o mesela. Hem şurada bolsa bunun içinde ben ayollar kançayken bu yalık öğret nime olan diken bunun karta akşiniki mesela o yalık dikkatli kozmağa kız dikkatli üzünü tatmaydı gara bir rengdeki kiyimni kiyiş gerek. Mesela kara mesela kişi ancha bak dikkat qilmaydi qaraq ya ko'zi. Chunki rangning ichida mu odamning shu diqqatini tortadigan ham diqqatni qo'zg'aydigan ma'lum ranglar cho'p. Bu ranglardan amal bor, bu ayollarning o'zi qaysi rang bo'lsa buni da saqlash kerak. Mana hozirgi men urf odatda qora rangni asos qiladi va undan boshqa masalan to'prang deymiz va hokazo bir rang deymiz. Bu rangda masalan xomarang deymiz. Bu rangniki o'zi mana buni asos qilib tanlab kelsa bu yaxshi. Uni mandaq kay degan majburiyatimiz shu yo'q endi. Endi bu yanlış yurish masalasiga o'zi bu diniy bir masala bo'lgandan keyin mana hozirgi insonlarniki o'zida mana haqiqiy mo'min musulmonlar bunda ishni cho'q qilmaydi. Ammo buniki g'ayrini qarsak hatta yalğaşniki yüzüge bu acayip medeniyet kançiki içilip, kançiki öğret joyları içilip kalay, hatta ki içilip gelse bu bek medeniyetlik, bek yılıki terakkikan en onluk kişi deydiğen muşundak cahil bir xil devrede mukaddimiz yaşavatımız endi. Şeytanlaşkan. Ummu Selime radhiyallahu ta'ala rivayet kılındı. Şuna da cezme bu Ummu Selime berti Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem'in kışıdı berti ve Meymune. Hem de vay Meymune'te diga vakti yüzüde bununki ziber uqa vakti yüzüde ve Meymune'te dep uçağınızda vav harfet ve Meymune'te diyen enna ha diyenliki şu nemiz etip oludu. Mana şu zimir mustettirga, zimirga etip boğamız. Zimir bu enneniki mensup boğa ismi. Anda o andaki Meymunete dep okusak oludu. Uçağınızda Ummu Selime ve Meymune. Boğan idi, Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem boğan idi degan gap. Yak olmaydı ve Meymunetu desek, uçağın üzerinde kanetniki tehdidiki aşağıda kan appal naqs olgandaki bununki ismi merfu oludu. Uçağın üzerinde Meymunetu desek boludu. Bu yerde zimir muttasilge bu etip kış muşundan bir isim bulamdı, bulmaydı. Esi bir vasıta bundan bulmaydı. Ama Ma'tufun aleyhineki otursa da muşundan bir mince isimler olan bolsa uçağın üzerinde o nem kılışkı boludu, etip kılışkı çok boludu. Zimir muttasilniki üzerine etip kılışın cezmen zimir muttasilne ekiliş gerekti kaydı boyunca. Ama o ma'tufun aleyhineki otursa yani zimir muttasil bilen ma'tuf boğa isminin aralığında aşağıda cık bilası olan bolsa uçağın zimir muttasil ekilişindeki nemisi yok, ihtiyacı yok. Dep nehvi kaydı aşağıda okuyan şuna Meymununa aşağıda etip kılmış. Hem de demek Ummu Selime radhiyallahu ta'ala rivayet kavaqtında Ummu Selime depti ki Ummu Selime ve men Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem'in kaşıdı idik.
İz Akbele İbni Ummu Mektum. Şundaqla, yani izniki üzi, bu harf mufaciat deydi, tuyuqsiz boğanlığını bildirdiğin harf dep okuduk, şunu katardı. Şundaqla aldığını qıp geldi İbni Ummu Mektum degan adam. Bu İbni Ummu Mektum degan adam ko'z ko'rmaydigan Peygamberimiz sallallohu alayhi vasallamniki muazzini. Şunu aldığını qıp geldi. Aldı qıp gelgan vaqtimizda kirib bu adam Peygamberimiz qaşığı kirdi. Kirgandan keyin şo'lar şübheten hamda bu ikki ayol Peygamberimiz ayol o'g'aniki yuz uchoq, kallasi binasi yo'q. Yani ki mesela işte yürüyde ayol degan yerning qaşıda. Açta to'g'andan keyin şo'lar bunu uttu kiribdi bu adam. Kirgandan keyin o ayollarning o'zi qarg'a vaqtidagi o'zida nima qilmabdi? Mesela yüzünü yepip yoki o'rat joyini yepib undan shuni qilmagandan keyin Peygamberimiz dediki: "İhtaciba anhu." Sizlar bu İbni Ummu Mektum'dan size hicaplanыңlar. Öğret joylarini yepinglar dedi. Degandeki dedim men deydi Ummu Selime radhiyallohu ta'ala anha. Ya Resulullah eleyse huve a'ma ve la yubsiruna. Aya emasmi bu? Qarg'a emasmi bu? Bizni ko'rmaydi emasmi? Bu nimishga yapamiz? Bu öğret joyini yepishniki o'zi asos maqsad, yot arniki o'zi ko'z ko'rgan bo'lsa, ko'zi bilan bizniki öğret joylarimizni ko'rmasin deb yapamiz emasmi? Bu adam qarg'og'ini bizni ko'rmaydi emasmi? Nimishga yapamiz biz? Degandan keyin Payg'ambar dediki: "Apa amyawani antuma." Aya qarg'imi silishganlar. Silishganlar qarg'imi? Unda bo'lsa alastuma tubsiranihi. Aya silishganlar bu adamni ko'rsa emasmi? Unda o'g'ani sil ko'rgan bo'lgandan keyin, unda bo'lgandan keyin sizlar öğret joylaringni nima qilishingiz kerak, yepib hijoblanishingiz kerak deb meni Peygamberimiz sallallohu alayhi vasallam men mushtaqcho dedi bu hadisda dedi. Men bu hadisni İmam Ahmed ve Tirmizi ve Abu Davud nima qildi, rivoyatcho qildi. Endi men bu hadisga asosan mana bu ayolniki o'zi, öğret joylarining o'zi kishiga nisbatan mayli ko'z ko'rilsin, ko'z ko'rmasin, jazman yot erkakga vaqtida öğret joylarini nima qilish kerak, yepish kerak. Yani bu hadisda mushtaqcho chiqadi endi. Endi buni asosan aslida mana qandaqki bu yilki kishiniki o'zi mana ko'zi ko'rsa uchaningizda kishi, ayol kishi yapadi. Ammo ko'zi ko'rmasimi nima qiladigan gap? Ayol kishi öğret joylar uchun yepish kerak. Endi bu hadis mushtaqcho chiqadi. Yani bu hadisin mazmuni bu. Ammo yana bir hadisda Peygamberimiz sallallohu alayhi vasallamning yana bir hadisi var. O hadisniki o'zidan Oyshamdan rivoyat qilingan sahih bir hadis. Mana bu hadisda Peygamberimiz sallallohu alayhi vasallam Oyshamniki o'zi shu habashlar, ya'ni qartalliklar shu masjidniki atrofida o'ynaydigan bir maydon bor ekan, shu o'zniki shu o'xya yo etish nimasini o'ynaydigan. Shu yerga opirib Oysha radhiyallohu ta'ala anhani shu yerga opirib shu odamlarga nima qilgan ko'rsatgan. Ko'rsatib meni Oysha Payg'ambarning oqisi dumisi oqisa turib ularga qarab shundoq cho'k ko'rgandi. Yani tamash ko'rgandi degan gap. Ko'rgan vaqtimizda Payg'ambar voy endi bo'ldimi deb meni Oyshamni shu ashtoqcho degan. Yani demak bu nimani bildirdi? Yani bu yerda biz yani Oyshamniki oyisi bo'lgandan keyin yani demak ayol kishiniki o'zi kishi qarshi nima ekan o durust ekan. Mushundaq zarur, mushundaq ish bo'lib qolsa nima ekan o durust ekan. Endi moidisniki o'zida ayol kishiniki erniki qarash qandaqki erniki ayol kishi qarashning o'zi durust bo'lmagandek. Ayol kishiniki bu erga qarash nima bo'lmaydi, durust bo'lmaydi. Bu qarash qandaq qarashning turijiq. Her xil şekilde buludu, her xil maqsadda. Mesela o adamniki o'zi, mesela ayolniki o'zi kishiga, mesela shahvat, lazzat edish, uning bilan huzur, halovat edish, mushundaq yomon niyat, yomon maqsadda mushundaq qargan bo'lsa, qandaqki erniki o'zi ayolga ashtaq qarshi gunoh bo'lganda, ayol kishi nima bo'ladi, o gunoh bo'ladi. Ammo bu ayolniki kishi qarash maqsadida bu yer unda bir maqsad yo'q, ammo ehtiyoji var. Ya doktor, ya bir ishni qilib berdi, ya gap so'rdi, ya bir narsa qilib berdi. U joyning o'zida bunda qarg'an vaqtning o'zida bu nima bo'lgan bo'ladi, u joyning o'zidan bu
Bu durus olgan bo'ladi. Şu oyatdagi "Kullil mu'mini yag'uddu min absarihim ve yahfazu furujahum" degan oyatning mazmuni mu'minlarga desi Muhammed Aleyhisselam yüzünü ko'zini yumsun, ya'ni past qilsin va yüzüniki jinsiy a'zosini haromdan saqlasin degan gap. Yani yüzünü ko'zni yumib, meni past qilsin degani yüzüniki qarash ko'zni hammani mundaq yeb qolsin deganlik emas. Nima ko'z? Shahvat, yomon maqsad, lazzat, mana ayolga lazzat elish, qo'shilish, ko'ngilni xush qilish maqsadiniki o'zida bunda bir qarashning o'zicha qilmasin degan gap. Ammo undan boshqacha qarashchi, durishchi bo'ladi. Mesela gap anglashim shu. Mesela gap anglashgan vaqtning o'zida yomon maqsadning o'zida kishi yoki ayol kishi bir-birisiniki gapini mushuna lazzat elish, chiroyli gap qilib ekan, kishiniki gapi, menga bak qo'shaq ekan yoki ayolning gapi ovoz menga bak qo'shaq edi deb lazzat elib, bundaq huzur, halovat elish maqsadida u gapni anglagan bo'lsa, u durust olmaydi. Ammo uni masalan ilm o'rganish, ilm o'rgatish yoki boshqa bir ishlar orqali uchaning o'zida bu gapni anglagan bo'lsa, gaplashib mudaqan bo'lsa, bu durust olmaydi. Endi Bahs ibn Hakim bu rivayet kılındı. Bu adam yüzün atısı olsa dadisinden rivayet kılındı. Dedi dadisi, dedi Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem. Saklığın sen seninki öğret caylarını, öğret de bekleyen cayınınki üzerine her kandak kişiden ne bakıyan sakla. Onun için uçukçu koyma. Lakin seninki ayağından ya ki anda bir nersedeki sen iyi olurdu senin kolun. Seninki on kolun iyi olga senin kolun var. Mene kolların, kol ayarlığı olsa uçan üzere senin öğret caylarını bu iki kişiden men saklamasam o sana nispeten nememez olağa mene bu öğretçi emez. Seninki öğret caylarını senin ayarlığı öğretemez. Şunu da seninki kolun mu nememez? Kol ayarlarına onu uçu öğretçi emez. Şunu da ayarlığını hiç kanda bir yeri sana öğretemez. Sana dememez, o öğretemez. Şunu da seninki kul ayarların olup kalgan olsa bu kul ayarların yüzü sana hiç kandak vaktimizde onun hiç kandak bir yeri öğretçi emez. O haramçı olmaydı, o durus. Eğer kalap, körmen desen neme o durus. Digendeki dedim ben ya Resulullah. Eparayte izâkener reculu haliyen. Ya haber verse sana. Kaçaniki bir adam hali olsa yani adam yok yerde olsa kandak konuda uçanın yüzüde öğreteceğini içip koyup bolandı diye vakit Peygamber dedi ki "Fallahu ehakku ey yustahya minhu." Allah Teala hakarahtır şu ki haya kılınğay bu Allah deyin. Yukarı ayetinin üzerinde sili bilen ayrılmaydigan kişi var degan ya perişte dedik. Yani mayetinin üzerinde mana bu ne demez? Allah var. Sen adam yokken dep öğretini içip joylarının üzerine undaq qilishlik üzerinde bu bo'lmaydi. Çünkü senin nima var? Allah seni için körüp durdu. Allah seni körüp turgandan keyin bunun asasen undaq adam yok olsun. Men seninki öğret joylarınınki üzerine içilip qilish, büyünüp qilish, mesela nepiz kiyim kiyip ya ta kiyim kiyip hozirgi davrning kuzida hamma narsa meni men deb turadigan ish shu bo'lmaydi. Bu kiyim kiyishniki shakli emas. Bu öğret joyini yapmaydi o. Yapmagandikin bu meni İslam düşmanlarınınki, benim Müslümanlarınki, muşo kız oğullarınki özünü muşta azdırış, şehvetni qo'zg'ash orqali jamiyatning mana buzuq holatga akirishninki asos maqsadi meni bu. Shu qilish orqali bu shaytonlashgan insonlar mush kiyim kechakka mana alohida ahamiyat berib, yeni moda andaq deb kiyimni bor yo'qni arzu tiximi taqib, kiyganning ustida bormi yo'qmi deb tixim talashtirib mana u kiyganda mu bektehi meni deb bilib turgan munda bir holat shakllanib ketdi hozir. Bu bir qarsak kim var yok mu desek o kim degan bağ olgandan yılık yani yepiş kerak. O yapmagan. Şoňa Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem'nin keyin bir hadisida men birinci türlük insanlarni men şunda kördüm. Kelecek keledi. Hem kim kiygan hem nimo ariyatun kasiyatun degan. Hem yalıngaş hem kim kiygan degan bu şu ayolni hem kim kiyish hem yanlış bilan ikkisindagi zid sifatniki ayadi tepilishniki mana hozir davrda muqaddimiz buni ko'ryapmiz. Qarab baqsak kiyim bor. Latta yerdagi ikki beg'ar shabinas bundaq atib qo'ygan yoki kaysimi shu o'chaning o'zida u kiyim texa kim yo'q deganmi bak yana badak ashundaq ta hamma narsa bilma deb turgan. Bu bir vas kim bor, bir yerda nima yo'q, kim yo'q yani.
Peygamber muşu degan bu mo'jiza. Men mushunda bir holatda yashayapmiz. Asli kim undaqchu bo'lmasi kerak endi. Ana ondan men aşıda jürgen insanlarning o'zi. Men er olsun, ayollar olsun bu ayollardan o'tib hozir erlarga ta'sir qilib, men shu erlarning o'zim shunda takimni kiyib, shu modada qiziqib, chiroyli qo'l chiroyli ko'rinikanman. Mening ko'zimga qiz bola ashta kiyib kelsa, mening ko'zim chiroyli ko'rgandan keyin men uni ko'ziga chiroyli ko'riniga o'xshamayman deb do'rab, ya'ni mutashabbihat, ya'ni o'zidan shu ixtiyor qilgan holatda shu bir-birisiga nima zo'r nima bo'lish, buningda o'xshab edish. Bu mal'un. Payg'ambar sallallohu alayhi vasallam degandek. Kimning bo'lish kerak? Keng bo'lish kerak. Qalinroq bo'lish kerak. O'rat joyini mana yaptı holat shu bo'lish kerak. Ammo oyat deganimizcha aboy kiyamdo, palto kiyamdo, ishton kiyamdo, qalinroq bo'lsa bo'ldi, endi u kengri. Uçan yüzdeki milli örf-adetiki hem yaşavatkan yani ki nemisi o işi olan bulu demdi. Ömer radıyallahu ta'ala rivayet kılındı. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem'den rivayet kıldı dedi Peygamber san. Mene hali olmasın bir adam, yat bir adam, men bir yat bir ayal bilen her gün yalğız ikisi bir yerde nima qilib haliçi turib qolmasin. Lekin aşında buflu kalsa uçanın üzerinde buludu. Şu ayalınki üçüncü şeytan buludu. İkisi şundan yalğız yerde adam yok. Ya ki öyünün içinde, ya ki oylunun içinde, ya ki ziragara, ya ki etizlik vakaza bir yerde değil. Ben aşında bu kalsa ama bazada ya ki yol adam ütotkan yerde bana gepleşip kısa bunun için kirmeydi. Mesela ihtiyacı bu kaldı gepleşip benim kılıçta. Bunun işi kirmeydi. Çünkü adam boğandıkın onda işin nemesi yok, ihtimali bu kalışı yok. Ama yok yani ki üzüde aşında bir yat arayılan yat ayalındaki üzü bir yere kirip gepleşteki üzü katli nememez İslam dinimizde dursemez. Eğer hali cayının üzüde yukarı gelirse gendek ben turup kalsam boldu ya iri ya ki atısı ya ki akı inisi ya ki balları ya ki bana iriniki balları oluş gerek. Yani to'y qilish haram bo'lgan erkak tuqqanlarga to'suvchi bo'ladi. Uningdan boshqa odam bilan turish qat'iy emas, o turishchi emas. Agar ashuna bo'lib qolsa, uchinchi tarafi shayton bo'lib, shayton qilib ikkisi o'ttirisiga nima qilgan gap, kirib qolgan gap. Mening mushundoq ishniki sababidan, mush ishga oddiy qarg'anlik sababidan, shuning hozirgi buzuq ishlar, meni zina va uningki meni davoilari bo'lgan ishniki ko'payib Mene kişi vayron bo'lish, xuddi shu uning ustiga vayron bo'lishniki ahvolini kelib chiqishi men mush sababdan shu bo'ladi. Jabir radhiyallohu ta'ala rivoyat qilindi, bu kishi payg'ambarimiz sallallohu alayhi vasallam rivoyat qildi dedi payg'ambarimiz sallallohu alayhi vasallam la taliju alal mughibat. Kirmengsizlar ey insonlar, erkaklar, mughibatniki kaşıqçı muğib bo'lgan ayollarning kaşıqçı kirmanglar dedi. Endi valaja yalicu degan gapniki o'zi yana nima qildi? Kirdi degan gap. Valaja yalicu valuch deydi, yani kirish daxala ma'nosida. Endi mug'ibat, mana oldingi darsimizda mug'ibat degan gap. Mug'ibat degan ag'aba yug'ibi ig'obatan. Yani g'aba yag'ibu deydi, yani g'oyib yo'qolib ketdi degan gap. Ag'aba deganda appala bobidan bo'lgandan keyin o'chan o'zida bu yo'qotdi degan gap. Endi ag'aba yug'ibu ig'obatan fa mughibun. Bu ism fa'il. Endi buniki muannas mughibatun. Buniki jam'isi mughibatun. Endi o'ndaki yo'qotkichi ayollar. Ya'ni o ayolning eri bor, ammo yenidi yo'q. Yeni yokturup o ayalniki erlerini o ayalla yokattiki yani yüzlü bakımen, ailesi bakımen dep uya bir yerge sırtka ya ki seperge uya bir yerge nima kaldı kitip kalgan ayallar. Yani bunun yok şu. Yani iri yok. Yani iri yok. Yeni da bu ayallarını kaşığı demakmanla üsupla undak mene bu yelaki namahrem boğan men erkeklerin üzücü bu yergücü kirmanla. Bu bombaydı. Nim için? Bu başka ayallarını kaşı kirmanlı demeydi o dese. Çünkü ayal kişideki yüzü iri boğa vaktiki yüzüden yani iri bulup yeni bomba vakti yüzüde başka ayallar
mesela eri yo'q ayollarga nisbatan o'niniki shahvat nemisi bir qadar kuchli bo'ldi deydi. Nemishqa deganda bor bo'lgandan keyin yana bo'lmagandan keyin davomli yana shahvati qo'zg'algan nima qilib, mushtaq aslab yurib qildigan gap ekan. Ay yo'q, uni yo'q deb turdi deb shunga payg'ambar sallallohu mushadi deyishniki gapi shu. Chunki shayton payg'ambar shunda deydiki, chunki shayton mang'udu bu shayton silniki biringnidan qonninki meni mang'andek mang'udu. Dedi deydi endi. Endi aşı yer yo'qab, yer uydi yo'q, sirtga ketgan tijorat qilaman, ishlayman, ya pul topaman deb, ya jihad qilaman, ya bu ishni qilaman deb. Mana ashunda ketgan ayollarga nisbatan u yer kirib qolsanglar, o'chan o'zida sizga nima va ashada shayton bor. Shayton bo'lgandan keyin bu shayton qandaqki silniki ashu qon butkul vujudingizda hamma yerga shayton nima qon borgandek. Sizniki mushu ayrılmaydigan şeytan sizniki bütün aşu işlerin hemmisinde var. Mene namazınızda var, yaxşı işinizde var, az durman, kaçanki buzuvatemen de imanınızda var, mene ibadetlerinde var, muamelinde, gap sözlerinde hem yeri şeytan kandak gidip muşun hata itikat, hata fikir, hata muşunda düşen, hata ibadeti kılışka men sebep olmak deb şu an az durup işte kılan gap qiladigan gap. Mesela namoz o'qigan vaqt yuzida qarab baqaydi ana. Namozni işte Allohning oldida turdik deb turgan vaqt yuzida aşağı turimiz ko'nglimizga shayton har xil narsani qolib kechiryapti. Anda onun shayton degan mushundaq narsa u. Mushundaq. Qon mana bu odamning badani hech qanday bir yerda qolmagandek, shayton insonniki hech qanday bir amaldan, cho'ng bo'lsin, kichik bo'lsin, muhim bo'lsin, normal bo'lsin, har qanday amalniki ichiga shayton chu keraklik. Uni qildirmayman deb. Degandeki Peygamber dedik biz. Ve minke ya Resulullah. Anda o anki sildi mi? Muşundak şeytan bağ mı? Sildiki bütün emellerdim sildi mi şeytan bağ mı ya Resulullah? Desek. Dedi Peygamber ve minni. Ve mende mi çüş şeytan bağ. Benim bütün emellerim ne? Benim bu zaman kandaki hata itikat, hata düşen, muşundak toskulluk aldırıp muştak kılmen diye iş bütün benim çok boludu. Lakin Allah Teala yardım kıldı Allah bana şu şeytanlık üstüden galibi kılışka nima kıldı yardım kıldı yani kıldı yani kıldı şununla ben nima qilib sağ salamet çok qilib qolmayman sizga çok o'xshamayman deydi. Ondan olarken mena voy ishi bo'lmaydi yuri tursa biz bunda kirib chiqib hech qanday bo'lmaydi bunda kirib ketib chiqasiz degan bilan ayada shayton shunga qanday qilgan gap. Eğer kişi ayağını görsen bu aktif aleti buludu. Mene o her kandak eğer kişilik salayeti sahip olsa uçanınki üzerinde bu konu bir xil olğan gap. Onda o anki ayallarınki irva vaktin üzerinde texima o başka taraf ayı yok. Yeri yok ayallar qarğan vaktin üzerinde toy qılmagan yoki onun nispeten buldaki nemisel bir kadar yuqur oldu. Onda o anki şeytan aşağını tutup anadaki bir gap qilib ya bir iş qilib şu ona oturup çataqçı çıkdı. Çataq çıqqandan qanday qılıdan deyin ya öy ayrılıp ketgan iş çıkdı yoki öl eğer onu resmi şahit ko'rib qolsa uçanın üzerinde onu rejim qilish ya o'ltirish voqea chiqadi nomus mana buni ona vayron bo'ldi. Enes radhiyallohu ta'ala rivoyat qilindi. Shunda debki jazman Peygamberimiz sallallohu alayhi vasallam mana keldi Fatiminiki qishiga bir qo'lnicho billa ip keldi. Bir qo'lni ip kelgandan keyin ki jazman yeb qilgan edi, hadiya qilgan edi Peygamber bu qo'lni shu Fatimaga. Fatima radhiyallohu ta'ala anha yeb qilgan bir qo'lni billa o'zi Peygamber billa shu ip kipti. Ip kelgan ip kipti. Vaadolki Fatima radhiyallohu ta'ala anhaki ustida bor bir tar, nima bu qisqa bir kiyim bor. Qachoniki yapsan Fatima şu kiyim bilan o'zining beshini men yetmaydi o'zining ikki putiga. Va qachoniki yapsa Fatima şu kiyim bilan o'zining ikki putini yapaman deb tahdid tatsa men yetmaydi bu kiyim o'zining beshiga yetmaydi. Yani uçanın yüzde hozirgi davrnikidek yeliq başına tikkan mana bir kiyim emas. Onun kiyimi yo'g'on bir shu yotgan o'xshash shu vaqt o'zida mana yo'g'ilib kiyadigan kiyim bo'lgan ekan, uçanın hozirgidek unda kiyim taraqqiy qilib mashinchilik undan nima emas. Unda o'g'ilki sal kichikroq, qisqaroq bir yo'g'on kiyimni kiyib turibdi ekan. To'g'andan keyin ham ayolim adam kesimi to'pini beshini yapsa putini yapsa beshi uchiq ketdi.
U chiqib qolgan vaqtimizda pes o vaqtda ko'rdim. Meni Peygamberimiz sallallohu alayhi vasallam anda bir nimasini uçqishidi Fatima. Fatima radhiyallohu anha uçqishgan narsa ko'rgandan keyin qarab la japatat odida, voy beshin bidam yeb, bidam putni yeb, hech bir yetmay. Qandikin dedi Peygamberimiz: "Innahu laysa alayka bi ba'sun." Jazman shan sizga hech qanday bir chatoq yo'q, gunoh yo'q. Gap shunga emasdir, hozir ma'u mene sizdeki atınız ve sizdeki gulamingiz. Bunun için olar japatat, oy mundaq qilishning nemisi yo'q uçan o'zidan. Şu yo'q. Dedi undaq qilsangiz bo'ladi. Ya beshingizni tizigi kerak nima putingizning. Yoki beshingizniki shu nimaga kerak kindikka yoki olmaydi shu bo'yningiz kerak uchiq bo'lsa, uchangizni hech qanday gunoh olmaydi. Siz bu nima emas o? Mana bu atыңызga, ma qo'lingizga siz nima emas bu o'rətçi emas. Dedi. Endi bu yerda ma g'ulomninki siz kelgan vaqtingizda ba'zi ulamolarimiz bu g'ulomninki o'zi balog'at yetmaganti deydi. Balog'at yetmaganti, shunga mushunaq degan deydi. Yana bir rivoyat, yana bir ulamolarimiz bu yerda g'ulomninki mana bu yerda bir ayolniki ashundaq qul er kishi bo'lgan bo'lsa, men bu ayol o qul erga nisbatan men bu yerda kindiginiki üstü, kindiginin tahtida tizniki kaychi ya bu yerda o'rat bo'ladi. Shundan bo'yni nima bilan dumbisi ko'ksi oldida endi yepish kerak, uni boshqaga men qul ayolga nima erga o'rat emas deb chu qaraydi endi. Men shunga asosan mena ayolniki o'zniki otisi, aka inilari, tağ akalari deganidek mena cho'ng dadillari bo'lib qolgan bo'lsa, mena bu ayolniki o'ziga bu nima emas o o'ratchi bo'lmaydi endi. Yani uninki mena yuzini echib, yo bilgini uchiq qo'yib, o'manda yursa, o'chan o'zida bular xato ishchi qamchi bo'lmaydi. 3-fasl Ummu Salima radhiyallohu ta'ala rivoyat qilindi, shuna deb jazman Peygamberimiz sallallohu alayhi vasallam berdi Ummu Salimaning qishida valolki uyda bir muhannas vardı. Muhannas. Endi asl xanasa yaxlisu xans degan gapniki o'zi bir narsa yumshoq, ya'ni tish to'may, bunda sunib ketadigan narsaning o'zini egilib, bunda qilib ketadigan narsaning o'zini arabchada xans deydi. Xanasa yo'qanisi degan yumshoq qildi, yumshatdi, ya'ni tish to'may, bunda egilib, bunda shu to'g'anlikniki o'zini xannasa deydi. Muhannas degan shu. U muhannas bu nima bo'lsa, mana o'ziniki gap so'zlarniki o'zida o'zi sunib turgan, akishdek mundaq bir naydi chin, mundaq bir to'may, ya'ni akishniki o'zi, ya'ni mundaq qattiq, mundaq to'may, ayollarga o'xshash gap so'z harakatlari va menish turishda shunday qilgan kishilarning o'zi nima bo'ladi, o muhannas bo'ladi endi. Muhannas. Bu muhannasniki o'zi men aslida Alloh taolo ashta yaratgan 3-bir cins. Ashta yaratılıb qalğan, tug'ilib qalğan 3-bir cins. 3-birisini ya erkek yoki ayol degan olmaydigan. Buni qarta ulamolarimiz shunga bu muhannasniki shu yerda taraf qilgan tarafi qalaymiz. Agar mana bu erkek nimasi bo'lgan bo'lsa, o'chad kishi bo'ladi. Agar ayol kishining bo'lgan bo'lsa, mana taraf qilishimiz jihatda a'zosi o'chanizda bu ayolniki tavasiga qartab shuning ichiga kirgizmaymiz deydigan mushta nimalar va ko'z qarachu bandi. Mana bu muhannasniki o'zi bu bir nima emas, bu aslida bu ashdan yoritilib qolgan bo'lgandan keyin bu belki zam, ya'ni tanqidlaydigan bir maxluq emas. Meni o'zi yoshisi bo'ladi. Bu nim qilish kerak, bu sen mashta bo'lib kelsan deb uni bir nim qilgan nimamiz yo'q, undaq bir ish shu emas. Endi bu yerda muhannasniki o'zi undaq bo'lmagan bilan, ammo muhannasniki o'tib, u odamniki o'zi ayolniki o'zi rasmiy bir-birisini doğrushi majbur. Erkak turib ayollardan doğru oladigan, ayollar turib erkakdan doğru va erkaklardan doğru oladigan ashundaq bir nimalar bor, maxluqlar. Mana bu maxluqniki o'zi nima o mal'un. Peygamberimiz yedisiganidek. Mana bu mal'un Alloh taolo mana la'anallohu mutashabbihat minar rijal val mutashabbihin bin nisa degan hadis asosan, mazmun hadis asosan Alloh taolo mana kishilarga zo'rimizni o'xshab oladigan,
Ayol kishi, erkaklarga zo'rim-zo'r o'xshagan ayollar. O'zi ayollar turxon. Shu ayollardek uzun kiyim, kengri kiyim, mandaq ranglik, chechin uzun qilib mandaq qilmay. Meni erkakga do'rab, shundaq erkaklar qilig'ini qilib, men buni qilib urush qilaman. Men qilib masalan Qur'on elib mandaq qilgan hozirgi mushunda bir ishlar bor. Bu islomning dushmanlari mushundaq insonlarni mushunda ozdirib, ayol kishiniki o'zi noit botir ko'rsatib, lekin ayol kishiniki bo'lishi mumkin, lekin unda darajachi emas. Asli jihad cho'ng ishlarni erkaklar qiladi. Ayollar cho'q qilmaydi. Men mushuni qilish orqali qarab baqsam 100-1000 odamning o'ziga bir ayol akib o'qiyotgan shunda erkaklar qiliqlarni kirib Qur'onni isib, shundaq cho'q qilayotgan. Bu qanday qiladi? O'zi ayol turib erkaklarni do'rab, men shundaq qilishimizni shu qiladi. Qilish orqali anidekin o'ziniki asli yaratilgan xilqatidan uni nomus qilib, men mushtaq qildi. Bu malum. U to'g'richi emas. Shuningdek, erkakniki o'zi men ayollarga o'xshash o'z erkak turib, erkak salohiyati turib, men erkakniki erkak holati men rasmiy sog' salomat turib, ayol kishidan do'rab, kiyim-kechak, gap so'z, harakat, minish turishligi o'zida ashlar do'rib olinganlar bor. Hatta hozirgi davrning o'zida bunda do'rish qilish orqali mana bu cho'ng bir kulkilik ishda xalqni qiziqtirib bo'shta qilgan mana xato bir kayfiyat hozircha borlik kelyotdi. Bu nima ular? Uni mal'un. Bir jinsini o'zgartiradigan, A jinsi ma jinsiga men o'zgartiradigan ashundaq nimalar bor? Mahluqlar. O mahluqniki o'zida tek atayt hozirgi jamiyatda, joy davlatning o'zida, davrning o'zida buni eng cho'ng odam deb qaraydi. Bu nima? O mal'un. U nima? O mal'un. Bu xato. Onu tanqidlaymiz, bunu to'simiz. Ammo muhannas bo'lgan bo'lsa, yaratishda asashda olib qolgan bo'lsa, asli yaratishda erdan erkak yaratiladi. Ammo ma'lum bir sababdan yoki Allohning taqdirini qilishi bilan ashundaq uchinchi bir jins tug'ilib qoladi. Tug'ilib qolgan o'zida bu nima emas u? Bu sat ko'rib andaqni qilgan narsa shu emas. Shu bo'yisinki mazmun tavandi shu. Endi dedi yılıq muhannas Abdullah bin Abi Umayye'deki Ummu Seleme'ninki karindişi olan yani aksi insiyken mene şununla mene bu muhannas depti. Ya Abdullah eğer Allah Teala sizge ete taibni pati qilib qalsan cazmemen seni mene Gaylan diye adamninki kızga men başlap apırman. Ama o yerde pati qilib qalsa, o yerde pati qilib olgandan keyin o yerde qul qildi da, qul qilgandan shu yerga apirib, G'aylan degan bir odamniki bir qizi bor ekan, qizining ismi nima deydi? Shu qiziga men qishga apirman. Chunki bu qiz men oldini qildi 4 bilan. Va keyinni qildi 8 bilan. Mandaq semiz qiz o ajoyib badali to'lgan. Meni oldini mansa men aldığını qarsan 4 görsen. Ma aqıda man 8 dana göründüğün bedeller resmi semiz ajlıqıldap. Men muşundan mağlagan kız bu depti. Yani demek şu vaqtın üzüdümü Araplarniki adida şu bir kadar yani semiz ayollarni hem semiz qizlarni uni yaxshi ko'radigan vaqt ekan. Men hozirgidek emas, uruqni emas. Degandiki Peygamber dedi ki la yadkhulanna haula'i alaykum. Peygamber dedi ki kirmisun ma'na sınmanın cinsini. Yani muhannas bir ama Peygamber haula degeni muşuna o'xshagan muhannaslar senin üstüne bunu dedi kirib qolmasin, bo'lmaydi ekan bu dedi. Endi Peygamber bunu burun kirsi gap qilmabdi ekan. Chunki muhannas bo'lgandan keyin yani erkekki ayollik neyse bo'lmagandan keyin o'chada ishtiho qilmagandan keyin o'chaning o'zida erkakmi ayol kishi bu o'rat yoki andan qarmaydi, diqqat qilmaydi deb o Peygamber bunu tosmabdi ekan. Çünkü onu tosmaslıkta onu nefretlenip oy bana deydiğen ondan neresi emas. Çünkü insanın qo'lida kelmaydi. Allah Teala men er ayolni mushunda yaratish kuch yetkanda Allah'ning mu yani 3-chi bir xil jinsini yaratishga nima qiladi? Kuch yetadi deganlik uchun, deganlik jahdidan Allah ashta bir insonlarni ashta yaratib qo'ydi. Bu Allah'ning nemisi o kudurti. Endi bunu qurtarib qo'ygandan keyin inson qo'lida kelmagan bunu apirib, uni kamsitib, uni cemiyetin ağrıp, mağın ayar yaşasın, mandaqsın desəkçi o bombaydı. Ama bağışlı bilgenlik Peygamber bu bombaydı ki. Onda o andaki bula ayarlar dikkat kılıydı ki, yüzü açtaq bolsun mu? Bunu deyin kirimi son,
deb Peygamber nima qilgan buni to'sqan deydi. Misvar ibn Makrama roziyallohu ta'ala rivoyat qildi Misvar. Mana ko'tardim men ig'ir bir toshni ko'tardim deydi. Shu ardiki men mengvatdim, toshni ko'tarib tushib ketdim, menda meni kiyimim tushib ketdi deydi. Endi u davrning o'zida hayotda deganimizda hozirgidek rasmiy kiyim nim qilib mashinchilik olib hamma qo'lni qo'lga putun qilgan, unda tikib qilgan yimmi turgan unda bir kiyim yo'q u chog'imizda. U chog'da savb deydi, savbga 11 ashu yotqandek aşında bir latin ekber muştaqlı yo'yadigan gap. Yoki 2 ya 3 mesela rizoda nima deydi? İzar deydi. Aşında aprimada yo'gap ko'p muştaq yuradigan gap hamda. Hozirgi davrdan bog'i ba'zi yerlarda. Mujda bir kiyim. Anda o'tki shu vaqt o'zida bu Misr degan bu zotning o'zi shu vaqt o'zida 7-8 yosh atrofida ekan. Misr roziyallohu ta'ala shu hijratningki 2-yilimi, 3-yilimi tug'ilib ekan. Shu tug'ilib andan keyin shu payg'ambar sallamningki yani hicretniki aldıda mu 2 yıl mu 1 yıl burun tug'ilib ekan. Tug'ilib shu vaqtdagi o'zida ana Madinaga kelgandiki 6-7 yosh vaqt ekan, kichik. Shu ani toshni ko'tiraman deb yurgan vaqt o'zida bu uchisidan atgan kiyim bo'lgan ekan, shunda o kiyim tushib ketibdi. Tushib ketgan vaqt o'zida past kuchim yetmadi deydi bu kiyimni elishgan. Toshni ko'tirib turgan ekan. Shuningda meni payg'ambar sallam ko'rdi. Yalnız kiyim yo'q. Ko'rgandagi payg'ambar sallam menga dediki, "Xuz alayki savbat." Kiyimni sen o'zing tut. Yani kiyimni tut. Bu tashvatma bunda. Wala tamshu urata. Deb zatning o'zi bir bo'lsa-mi deki xitobni umum qildi. Hey musulmonlar, siz yanglashmanglar. Men mu'min, men musulmon desanglar, yalnız shu xalqning orasida u yerda men o'rat joylarni echib qo'yib bunda holat shu mangmanglar deb men mushtaqchu dedi. Bu nima o? İnsanlık. Meni hayvon bilan insonniki meni o'rtalik farq bu bir madaniyat. Bu madaniyat bo'ladi. Meni hozir qarab baqsak, o'sha Hindistonniki ba'zi dillarniki shunday bir e'tiqod bor ekan, shu dindagi e'tiqod qotgan, shu dindagi cho'ng olimlar deb qaragan ashu odamlar qanchaki ashu yangash bo'lsa, bu eng yuqori darajaga yetadigan bak katta olim deb qaraydigan ashundoq ongsiz, saviyasiz, madaniyatsiz ashunday bir maqba bor ekan. U inson ashundoq turgan bunu aşlar yaşap çok iyi oldu. Yani demek hayvanlar insan oturup farklıgan nima insonga kim kiyip nim qiladi öğret joylari qijlolga yani yapadigan gap hayvoncha undaq qilmay hech kim oturup farq çok bu. Şu hozirgi inson shu johiliyat davr. Hayvonlashgan davr. Qanchaki yangash bo'lgancha bu madaniyat o'tib ketdi deb. Mana bu yangash bo'lib qanchaki insonlar men o'zim qarassam bo'ldi deb u yeliq naqshchi yoki sanatchi degan nimaniki o'zi qilmagan ishni qilmaydi. Bu cahil. Bu nima o? Şunda bir davrda yaşavatımız. Bu nima için unda qilib qoladi? Çünkü bizdeki üstümüzdeki vazifani biz öz jiloyig'ida ado qilmayapmiz. Ado qilishda biz endi mana dinni, mana Qur'on hadisini bilgan bo'lgandan keyin shuning qarta da'vatni ashtaqchoq qilishimiz kerakdi. Lekin da'vat qanday bo'lib ketib bordi? Men musulmon deyotgan odamlar mana bu e'tiqodni buzayotgan, axloqini buzayotgan, oilani buzayotgan ashunda bir o'chim az bir qismdagi insonlar shu vayron qiladi. Biz endi da'vat va kaza ishlarning o'zini olimlarimiz buni tuzayman deb da'vatning o'zini shu ketib bordi. Yoki xato fikr, xato e'tiqoddagi insonlar o'zliki fikrni musulmonlarning o'tirib sochaman deb mana shu yerni aplishyapti. Lekin asl vazifa musulmon bo'lmagan kishilarniki o'zini islom diniga mana akirish va shunga yarshari xarakterlik hamma kishilarga islom dinini yetkazishdi. Ayşe Resulullah Teala rivayet kıldı dedi Ayşem kömüdüm ben deydi. Ya ki karımıdım. Manazartdagi qardim degan gap, ra'aytu degan ko'rdim degan gap bo'ldi. Qarimidim yoki ko'midim men. Payg'ambarimiz sallallohu alayhi vasallamniki jinsiy a'zosini hargiz nim qilmadim, ko'midim dedi deydi. Endi yeni bir rivoyatda mara minni va ra'aytu minhu degan ashtan mazmunli bu hadis var. Payg'ambar sallam men payg'ambar sallamdan va Peygamber sallam mendin işimini kömedi degan mazmunda hadis var. Bu yer mepulunu mahsup kıldı deb metni tartib chiqdi. Bu yerde jinsiy a'zosini. Yani Peygamber sallam bir-birisi ikimiz halal. Ama şundaq turğun
o'zimizdagi bir-birsiniki jinsiy a'zosini bunda ko'rishdan ishchi bo'lmagan deydi. Ammo ko'rsa nima u halol. Qarsa, o'zi hech qanday chataqchi bo'lmaydi halol. Ama shundoq to'g'in asli odab axloq mana bir-birisiga amal ba undaq yerga uzguchi qolmasi kerak. Qolmasi uchun kerak. Buningki qarash nimasi najik salbiy ta'sir bor deydi. Abi Umama radhiyallohu ta'ala rivoyat qildi. Bu kishi payg'ambarimiz sallallohu alayhi vasallamdan rivoyat qildi. Dedi o payg'ambar sallam: "Ma min muslimin yanduru ila mahasin imra'atin awwal marratin." Yo'q, bir musulmondiki qaraydi, meni ayolninki go'zal joylariga birinchi qatim qaraydigan bunda bir kishi yo'q. Birinchi qatim qarab, anidan past qiladi o kishi o'ziniki ko'zini. Bir qatim ayollarning go'zal joylari u yerga qarab bo'lgandan keyin uniki darhol o odam ko'zini yumib, u yerga ikkinchi qatim nima qilmaydi, qaramaydi. Men mushunda qilgan bir musulmon bir odam yo'q. Megal bu qolsa Alloh taolo shu odam uchun meni ashundaq ikkinchi qatim qaramaganligi uchun meni bir ibodatni Allah'a meni bo'ysundi deydigan bir ibodatni paydo qildiki, topidi bu odam şu ibadetninki halavatini qildi, topidi. Ya'ni qarasa qandaqki o odam lazzat olgandek, meni qarımısımın undan öte şundaq şirin bir lazzatni o odamning vujudidacho men mushundaqcho paydo qildi deb payg'ambar alayhisolatu vasallam men mushundaqcho degandi deydi. Unda o ekan bulupmu hozirgi davrning o'zida. Men bulupmu hozirgi davrning o'zida. Yo'lda, ko'chada, sirtda, uyda televizor, qo'limiz telefonda. Men nima qilsak mushundaqcho ish bor. Men mushu vaqtning o'zida rasmiy taqvo, muttaqi odamlarningki o'zini men sinaydigan bir davr. Men shu vaqt o'zida ashundaq harom narsaning o'zi rasmiy saqlanib, ashundaq bo'lsa rasmiy taqvo nimasiga o'tadi, muttaqi darajasiga o'tadigan gap. Ammo hamma narsa yo'q, bunda bir holat turib muttaqi darajasiga nima qilmaydi u bo'ladi. Ammo mandaq bir ishning ustida u bo'lmaydi. Chunki o adam qanchalik kuchli, qanchalik yomon bo'lish uchun jazman uningki qarshiligida yeni bir adam bo'lsa, shuning ustida yengsa, andikin u nima bo'ladigan gap? Nat kuchli adam bo'ladigan gap. O'shaningizda uni qarshi ish qilib bir narsa bo'lmasa, uni o danglab anda degil bo'lamdi. Asli shunday bo'lish kerak. Ammo hozirgi davrimizda shunday yeni ko'zimizda, yeni qo'lig'imizda, yeni muomalaning ishida mushunday yolg'on, kazzobchi, aldamchi, bir bizni g'aybat shikoyat, bir 100 ming yoki ashundaq odamning oldida xijil olmasdan bir biz bu yoqdan chaplaydigan, haqoratlar, kamsitgan mushunda bir jamiyat yashayapmiz. Meni paspok degan bir nima bor. Va uni boshqa meni aviyati deganimizda hamma yer bu narsa pitib pasatpa. Men mushu vaqt o'zida o'zimizning mushundaq yana lazzat olaman deb yeni uyabiyani ko'rib ashdaq qilmasdan darhol ham tasodifiy chiqib qolsa mayli birinchi qatimliqqa. Uni degan yeni deb oxir ashundaq qilgan, buni hattoki qarshi kasb qilgan insonlar bor. Meni o'zi ko'ngli qo'shni qilib, meni mushundaq ishniki o'zidan bu odam rasmiy to'xtasa, rasmiy qilmasa, men qandaqki u odam shu narsadan o'zi manfaat olgan bo'lsa, yoki shahvat parasa, men uni to'xtab qolgandan keyin uning qarshiligida bu haqiqiy mu'min bo'lgandan keyin bu chan o'zida Alloh buningki qarshiga bir lazzat paydo qiladi. Va ajabba qarib oldim va ko'nglim lip bitolib, shundaq shirin ashta bir narsa paydo bo'lib, uningdagi ikkinchi bir narsa qattiq qaramaydigancha bo'ladi. Shu bir adam meni shu boshda dedi, iymonning halovati qanday odam topadi? Bu mazmunni edischa o'tdi. Hasan radhiyallohu yani demak, meni bu edisniki o'zida men mushunda bir jamiyat bo'lishi mumkin. Shu vaqt o'zida ayollarning go'zal joylari hamma echilib ketadi. Bir adam kuchi yetmaydi meni. Bu bir mo'jiza bir edisda payg'ambar davrida ayollarning go'zal joylarininki o'zini yoki uningki davrida uningki keyingi davrdagi o'zi mudaq bo'lamdi, bo'lmaydi, hamma shunda kelib turgan. Ammo mushunda bir davr kelishi mumkin. Shu vaqt o'zida ashtaq qon bo'lsa, men bu odam shuni qarshiligida bir lazzatni topadigan, rasmiy ta'min topadigan bir ibodat topadi bu odam. Shu ibodat bo'lish ikkinchi qatim qarmaslik o'zi deydi. Men hozir davr shu. Hasan radhiyallohu ta'ala rivoyat qilindi bu kishi mursal bo'lgan holatda Hasan Basri rahmatullohi alayh mana rivoyat qildiki, dedi Hasan, "Yetti menga shunday debki jazman payg'ambarimiz sallallohu alayhi vasallam dedi. Alloh taolo la'nat qilsin Allah qarg'uchi.
haram narsaga qarg'uchi, o'rat haram joyga meni qarg'uchi kishiga yoki ayol kishi bo'lsin va qaralg'uchig'imi Alloh nima qilsin, la'nat qilsin deb payg'ambarimiz sallallohu alayhi vasallam men mushtaqchu degan dedi. Ya'ni demak, mushundaq erninki o'ziga halol bo'lmagan, o'zniki ayoli bo'lmagan, ashundaq kishilarningki, ayollarningki o'rat joylari qarash, shuni qarash va u qarashniki o'zini kasb qilib davomli shuni huzur, halovat, lazzat oladigan. Men mushundaq kishi davomli ashni qon bo'lsa, u nima mal'un. Shuningdek manzur eday. Shuningdek qaralgan aşı o'rat joylari bor. Ya o adam o ayoli qarashda ya palani chiroyli ekan, ya yuz chiroyli ekan, ya uy chiroyli ekan, mabak kelishibdi deb u adam shu yerdan nima qiladi? Qarab lazzat oladi. Ya'ni qaralgan joy shu. Qaralgan joyniki o'zi nima mal'un. Men o'g'andikin mana shundoq narsaniki o'zini ayollar ashundoq mana shu ta kiyimni kiyib hamma yeri meni deb bildirib ashta ma'g'an bo'lsa haqni qartaman deb mana ani qargan kishi asli mal'un. O ayollarniki a'zasi o'zi mal'un. A'zasi mal'un o'g'andikin ayollarning o'zi mal'un bo'lib, mana bu Allohning rahmatini jiroq qilib do'zaxga nima bo'ladi? Bundoq kishilar meni yaqin bo'ladi deb payg'ambar mushtaqchu degan dedi. Ya'ni demak, men mushundaq ishni kasb qilib, mushtaq ishni qildigan bo'lsa, buni nima bo'ladi? O mal'un bo'ladi. Bundan nima qilish kerak? Diqqatli qilishimiz kerak. Bu tas. Bo'lib mana oyatni degandek mush davrida. Mana ko'cha chiqsaq ba, mana shundoq. Endi uy kirib olsak, endi televizor bo'lmasa asl yo'q endi. Ammo internet degan bir bilim bor. Ama o özümüzün qo'lida. Endi shunda diqqat qismi ba'zi vaqtning o'zida chiqib qoladigan bir ishlar bor. Men mushunda kechimi kunduz arilmaydigan mushta bir pitbazat mushta davr yashayapmiz. Men mushu ishda kim qutula oladi? Men haqiqiy taqvo muttaqi bo'lgan odam bundan qutuladi. Diqqat qilib yashaydi. Shoma Ebu Hurayra roziyallohu ta'ala anhu'niki yoki boshqa bir sahobaning bir so'zi bor. Taqvo degan nima deydi muttaqi? Muttaqi degan bu oldingda tikan bo'lsa, tikan yoki mek aşağı bo'lgan bo'lsa, men sen shuningdan tichaman u yerdan ikkinchi bir yerga o'tib ketib, mekniki o'zi sana ya tikanning o'zi sana sanchilmay, yani ashundoq o'tib shuning ustiga g'alaba qilib andiki mangsa bu taqvo bo'ladi degan. Mush mazmunda so'zi bor. Endi hozircha hamma yerda tikan, hamma yerda mek bor. Hamma yer ko'zimiz ko'rib turadi, ne turadi, shundoq qilsak cho'pan. Men mushani yengib ashta qilsak, haqiqiy meni taqvo odam uningki vujudga chiqadi. Buni bilan bo'ladi. Bu yerdan qarg'uchi, meni ayolning o'ziniki bevosita ayolga qarson yo erga ayollar yoki suratga qarson, yoki film, yoki kino va kaza qarson, hammaning ichiga nima bu am. Bu yerda qarg'uchi degandekin bu yerda uniki maqbul bo'lgan narsa mahsub qildi. Mahsub nima am? Men ayollarning o'zi bevos qarang, yoki so'rti qarang, yoki u yeriga, yoki bu yerga sizib qo'ygan bir narsa qarang demoqchimdi. Shuning uchun mana bu hammasini o'zicha buni o'ziga oladi bu gap. Unda o'g'anikin har qanday vaqtning o'zida bunda bir ishni nima qilishimiz kerak? Diqqatli qilishimiz kerak. Allohning la'natiga uchrab ketmasimiz kerak. Buni saqlashimiz kerak. Alloh la'nat qildi degan bu payg'ambar mana duoibat qilyapti. Agar biz mushunda qilmasak bu duoibatning ishiga kirib, o'sha namoz o'qidik, va'za qildik degan bu ish deganda foydasi bo'lmaydi. Va oxir da'vona alhamdulillahi robbil alamin.